Начали, похуй ga video ishlaydigan kunim, akalar, kameraga qaramasdan video olaman, e'tibor beringlarda, keyin yelkamni bunday qilib qisib gapiraman bir tomonni chollarga o'xshab. Bilmayman, kayfiyatim yaxshi, nimaga akalar, men ko'tlarda мороженое sini oldim. Nimaga ko'tlarda мороженое deb qiziqishinglar mumkin, hozir sizlarga ochib ko'rsataman. Bunday mush otib ber, akalar. Hamma o'zini опасный qilib ko'rsatgisi keladi. Bitta muzika yetishmayapti orqa fonga. O'yna головы, o'yna головы, underground. Xullas, мороженое ko'rsataman sizlarga. Ko'tski мороженое. Nimaga hozir sakradim, хуй пойми. Так, akalar, уже tushungandirsizlar nimaga ko't, nima ko'tlarda мороженое siligiga. Mana. Men endi sizlar bilan o'zimning мороженое mni yeyman, do'stlar. Men tirnog'imni o'stirib yuraman, sababi ko'timni kavlash osonroq bo'ladi. Koreyada shunaqamiz, qo'ltig'imizni junini olmaymiz. Suzilib gapirishi ba'zi bir hezalaylar, g'ul-g'ulidan bo'lganlar zamonaviylik deb tushunadi, akalar. Bilmayman, мужик bo'lish kerak. Мужик. Oh yeah. Markaz kerak ekan degan ko't.